Joriy yilning 27-aprel kuni Navoiy viloyatining Xatirchi tumanidagi Guliston mahallasida sodir bo'lgan mudhish voqea yosh o'qarini birdek dahshatga soldi. Albatta, gap shundaki, o'g'il o'z onasi qotiliga aylandi. Xo'sh, voqea qanday va nima uchun sodir bo'ldi? Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. O'z onasining qotiliga aylangan 30 yoshli o'g'il bir necha yillardan buyon ruhiy nosog'lomligi bois tibbiy nazoratga olingan edi. Bunday xastalikka chalingan bemorlar tez-tez jazavaga tushishi va o'zini boshqara olmay qolishi tibbiyotda allaqachon aniqlangan. Voqea ro'y bergan kuni chaqaloqning yig'isidan asabiylashgan qaynuka kelinoyisiga tanbeh beradi. O'rtada o'zaro tortishuv boshlanadi. Kelinoy va qaynukani tinchitishga uringan ona ko'ksiga o'tkir tig' sanchilganini sezmay ham qoladi. Mojaro qilishiga sababi o'sha dorini ko'p miqdorda iste'mol qilib yuborganidan o'zini holatini yo'qotib qo'yganidan oilaviy mojaro o'zaro kelishmovchilik kelib chiqqan. Navoiy viloyat prokuraturasi, ichki ishlar boshqarmasi hamda Xatirchi tuman hokimligi ishtirokida fojia sodir bo'lgan mahallada mazkur qotillikning kelib chiqish sabablari muhokama qilindi. Mazkur kecha holatda ham ikkita ovsin o'rtasida kelib chiqqan xatirchi tuman hokimligi. Ikkita ovsin bulg'ini yomonlayapti, o'rtada ona qo'shilyapti. Ona bilan kelin janjallayapti. Aka onani chaqiryapti. Onani jahl usuli uyda bo'lgan pichoqni olib, o'sha yurak qismiga urayapti. Oiladagi nosog'lom muhit, mahalla ko'yining e'tiborsizligi, qo'ni-qo'shnining loqaydligi tufayli ruhiy poklanish davri bo'lgan Ramazon oyida kelib chiqdi bu razolat. Xolbibi Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar.